Nexia 2 avtomobili sotiladi. Mana Audi avtomobili sotiladi. Nexia 2 sotiladi. Lacetti avtomobili sotiladi. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Mercedes avtomobili sotiladi. Daewoo Espero avtomobili sotiladi. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Bu ham ideal holatda turibdi. Yili 2015-yil ishlab chiqarilgan. 75 million so'm aytilyapti narxi. Motor 1.6 motor. Konditsioner gidravlikasi bor. Akkumulyator yangi, metan gaz baloni o'rnatilgan. Buni ham kreskasi toza. 75 million so'm aytilyapti. Habiga ham chiqancha yurmagan bo'lsa kerak, ko'ramiz. Gentro balon qo'yilgan, balonlari yangi. Orqadan ko'rinishi. Yangi mashinada, yangi turibdi. Shunga qilingan shekilli. Mana bu yerlar kojinni qilingan. Shunga qilingan, ha? Qo'lni shunga. Qo'lni shunga qilingan beton. Alicantara patolo. Hop, saloni super. Mana patolo qilingan, Alicantara qilingan, ya'ni zamsh qilingan. Chiqol o'ziniki, rezinlari bor. 15. Mejikar pulda? Yo'q, pulda yo'q, kalitda Mers tablo qilingan. Tablo Mers qilingan. Lacetti bar, zamshli qilingan, Malibu rol qo'yilgan. Qolgan joylari radnoy. Nexia 3 rol qilingan. Buni savdosi necha bo'ldi aka? Savdosi bo'lgani yo'q hali, 75 aytdi. 75 aytilyapti, bo'lgani yo'q. Variantchi? Yo'q, variant. Variantdan bo'lmaydi. Qayerdiki? Sho'rchining mashinasi. Sho'rchining mashinasi. Telefon nomeringizni ayting. 514 5 nechilik ko'p? 91. 91lik 510 4000. Bo'ldi, shu raqamga bog'lanasizlar, faqat naqd sotiladi. Nexia 2 avtomobili sotiladi, qaymoq rang. Holati ideal holatda turibdi. Yili 2012-yil ishlab chiqarilgan. 68 million so'm aytilyapti. Motori Sonus gibrid motor, konditsioner gidravlikasi bor. Propan gaz baloni o'rnatilgan, akkumulyatori ham yangi. Holati ideal holatda, kraskasi toza. Suyaklari ham butun, hech qanaqa petnosi ham yo'q ekan, bir qo'l haydalgan mashina. Navorotlar qilingan. Balonlari ham yangi qo'yilgan, Artrezo. Bir aylanib ko'ramiz. Ana zapaskasi ham yangi turibdi. Propan baloni u yerda zapaskani joyiga qo'yilgan, kapsula balon. Tashqaridan hech qanaqa bir kamchiligi yo'q. Endi salonni ko'ramiz. Saloni super. Chiqol taqilgan, kojinni chiqol taqilgan. Rezinlari ham qimmat rezin qo'yilgan ekan, polgan. Endi oldi salonni ko'ramiz. Mana bar qo'yilgan, mali buruchak, pioner magnitofon. Keyin bu yerda mana mali bu rol. Qilingan pulti ham bor ekan. Qolgani radnoy. Qolgan joylar, lekin mana bu chiqollari yaxshi ekan. Ko'zimning 128 ming kilometr yurgan probegi, 68 million aytilyapti. 63 million savdo bo'lgan, berilmagan naqdga. Variant yo'q. Bu yoqlari yonadi.
sekin geliştirip herhalde 68 degen bilen. 63'ten tepeni söyleştiler. Boysun da maşinası. Telefon rakamı 91'lik 515 96 92. Telefon kıl gavle şey öğrensiler. Hani şimdi kalıttı. Mercedes avtomobili satıladı. Rengi ok. Hop. Motor, iki motor. Balonlar holati yaxshi. O'zini diskasi. Yili 86 yil ishlab chiqarilgan. Narxi 40 million so'm aytilyapti. Variantga gaplashsa bo'ladi. Motor dizel motor. Gaz qo'yilmagan. Motori 2. 2lik. Buyoqlar kuzov lekin tayoqday turibdi. Ya'ni mashina. Chirigan, bunaqa zanglagan joyi yo'q. Bunaqa joylariga javob, hadoylari ham yaxshi. Saloni prostoy. Mana chiqoli denalari rezini bor. Mana saloni audio sistemi qo'yilgan mexanik garovka. Ijigar pulti o'rnatilgan. 207 000 km yurgan probegi. Hamma joyi cho'tkil ekan, daha joylari qig'illab, bunaqa shaltirab qolgan joyi yo'q, hammasi qarsillab turibdi. Telefon raqami 90lik kod bilan 569 28 47. Shu raqamlarga bog'lanasizlar. Denovda turibdi mashina. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Hop, yili 2008 yil ishlab chiqarilgan, 55 million so'm aytilyapti. Motori Sonus Tramblor, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q, akkumulyator yangi. Benzinda turibdi hozir. Benzinda turibdi. Suyagi butun, katta kraskasi yo'q, betnolari bo'lishi mumkin. Bo'ladi, betnolari bo'ladi buni. Balonlari yangi qo'yilgan, Gentro balon qo'yilgan. Seri rang mashina. Tashqaridan ko'rinishi yaxshi. Jamda qabr xunuk ko'rinib qolgan joyi yo'q. Saloni super. Anavrog'i prostoy salonda super salon qilingan. Rezinlari bor. Mana oldin prostoy bo'lgan, endi mana super qilingan. Salon radnoy, bolni radnoy. Hamma joyi mejigar pult o'rnatilgan ekan. 178 000 km probeg yozilgan. Yani qanchalik o'ziniki, o'ziniki emas, uni bilmayman. Balki o'zinikidir. Qayerda kaka bu? Denovdan. Sal savdo bo'lgan yo'q, faqat naqd sotiladi, variant yo'q ekan. Telefon nomeringizni ayting. Nomer 91lik 903 50 00. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Bu ham holat ideal holatda. Yili 2016 yil ishlab chiqarilgan, 75 million aytilyapti. Motori 1.6 motor. Akkumulyatori ham qo'yilgan, gidravlikasi bor. Benzinda? Benzini ham, gazi ham. Gaz qanaqa? Euro 4. Euro 4 gaz qo'yilgan.
16. 75. Kreskas toza. 31 bin kilometr yürgen prabege. Köp yürmegen. Balonlar altı ayar balon koyulgen. Yangi balon. Gaz bor diye şey yaptı, lakin gazını görmedim. Euro 4 gaz koyulgen. Ne yaptı? Salonu süper. Çıxol takılgen. Rezinleri kımmet rezin koyulgen eken. Lasetti bar örnatılgen. Malibu rüçek. Hogan joyları radnoy. Hozir probegini o'zim ko'rsataman sizlarga. Yo. 31 ming kilometr yurgan mana ko'rib turibsiz. Mejigar bor a? Bor. Mejigar pulti ham bor. Chiqib yuraman. Salon prostoy super qilingan. Buni variant qilsa bo'ladimi yo'qmi? Yo'q. Faqat naqd. Savda bo'ldimi? Savda 70 dan qaytarib o'tgan. Ha, o'tgan bozor 70 70 ga berilmagan. Qayerdiki? Denoldiki. Telefon nomeringiz ayting. 90lik. 90lik 568 568 92 26. 92 26. 75 million so'm aytilishi. Daiwa Espero avtomobili sotiladi. Yili 96-yil ishlab chiqarilgan. 35 million so'm aytilyapti. Super salon Espero mashinasi, ko'k rangda. Xo'p, balonlari yangi balon, durable balon. Altair balon qo'yilgan. Gördük teşkarları çöktük durdu. Kapat dostu gibi aladım. Ben aldılardan gördük. Yaşı da. Bu hem Daiwa. Expert variant. O motor son strambler. İkili, iki motor ha? İki motor. O, o metanı bor. Yani ne masum? Gidralik ya bora? Gidralik ya spor, kanser yok. Hadi boy polni nixet şurayken. Bül, kogan joylar. Öz polni nix Daiwa. Daiwa öz. Bakıp bir bura. O yok orası. Yani salonda kuramız. Salon super. Bana kino pişin oynaları. Eşik açıları gömde kılıp numadır kereç. Salon çıxol kojini bar bor eken. Lekin şu koji sıkı bu maytta. Magnetofonu. Soğut kürsü tabi yakın videonu adı. Probege 532 bin kilometre yozilgan 2 motor 220 ga tortar ekan. Endi orqasini ham ko'ramiz. O'ynalari kino pishni. Mana chiqol rezinlari. Mana shunday holatda ichlari ham kengini, Nexia'dan farqi yo'q. Nexia'dan yaxshi desa ham bo'ladi. Ana o Nexia birden 96-yil çıkarılgan. Savda böldü mü? O çoras mı orkan? 26 milyon seyretken eken. Ana gaz balon yani joyen bor. Tapas kasyen bor. Hayırdı ki? Denaldı ki? Kreskalar hayırlardı? Yukka sepilgen ya mı? Udar bugün joylar. Udar bugün joy yok. Udar yok, suyağı bütün. Aytilishi 35. Aytilishi 35 deyapmiz, endi kelishtirib beraman. Variant qilsa bo'ladimi? Variantga boshdan
Realme 2000 versen. Misol 20 million boshdan bersa, buyog'ini 1 yil kutib turadi. Nima deysan? Uzoq 6 oy. 6 oy ham uzoq. Misol bosh 20 euro dekabrgacha. Boshdan 20 bersa. O'sha 35 kunlik u variant bo'lsa. So 20 ni berib 15 ni 6 oyga bo'lib bersa bo'ladi. Naqdga kelishtirib berasiz lekin, ha? 26 so'ralgan, berilmagan lekin. Telefon qilib gaplashasizlar. Rasxodi qanaqa benzinda? Rasxod Nexia'nikida. Nexia ya. Bo'ldi, nomeringizni ayting. 91 lik 517 8808. Nexia 2 sotiladi. Xo'p, 60 million so'm aytilyapti. Bu Nexia 2 yil 2013 yil ishlab chiqarilgan, 1.6 motor, gidravlikasi bor, akkumulyatori yangi. Metan gaz balon o'rnatilgan. Eksport variant ekan bu mashina. Xo'p. O'ng tarafdagi bitta eshigida kraskasi bor. Qolgan joyiga kraska yo'q. Ya'ni katta kraska. 60 million so'm aytilishi. Aybi yo'q mashina. Mashina lekin yaxshi. Charm xo balon qo'yilgan, yangi balon 4 ta. Endi orqadan ko'ramiz. Bu kolonkani qarang, zo'ri qo'yilgan ekan. Korobkasiga yarasha kuchi ham bo'lsa kerak. Metan, temir metan qo'yilgan. Mana bayoqlari nimaniki? Bufer o'tmaydi o'sha narsaga. Bufer kraskaga o'tmaydi. Xo'p. Pardasi bor, salon prosta ekan, chiqol taqilgan. Qolgan joylari radnoy, Nexia 3 rol qo'yilgan. Keyin tablo ham o'zgartirilgan. Tabloni svet o'zgartirilgan ekan, qolgan joyi o'ziniki. 110 000 km yurgan probega, sal ko'rinishi qiyin ekan. Savda necha bor? 57. 57 ga berilmagan, faqat naqdga variantisi bo'ladimi? Faqat naqdga. Bu usletil qanaqa? Faqat kolonka qo'yilganmi, usletillar almashtirilganmi? Almashtirilgan. Qayerdiki? Jarqo'rg'ondiki. Telefon nomeringiz ayting. 90 379 1939. Buni davernislar ham qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. Telefon qilasizlar bemalol. Mashin holati chetki turibdi. Undaqa baqirtirib qo'shiq eshitib yuradiganlarga tayyor qilingan ekan. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Rangi oq, yili 2007 yil ishlab chiqarilgan. Narxini aytsam qo'rqib ketmaysizlar, 60 million so'm aytilyapti. 48 million savdosi bo'lgan, berilmagan. Motor Sony Strambler, konditsioner, gidravlikasi bor. Akkumulyator yangi qo'yilgan, metan gaz baloni bor. Nima dedingiz? Qayerida? Gemroylar yorug' yo'q hali. Ha, gemroylari butun. Chizig'i ham yo'q ekan. Kraskasi ham toza kraska, ammo suyagi atak 2 marta butun. Kraska yo'q mashinada. Chevron balon qo'yilgan, yangi balon. Nexia 1. Nexia 1 ga qiziqadiganlarga bu ham bir variant. Lekin buni narxga bemalol ikkini ham yaxshi narsa bo'ladi-yu. Bir qo'laydi olgan mashina ekan, egasi qarichi o'ziga ishonadi. Shunchaki arzonga berib yubormoqchi emas mashinasini. Temir metan.
Salonni ko'ramiz. Salon super salon. Pardasi bor, chiqol taqilgan, rezinlari bor. Hop, Nexia 2 audio sistema qo'yilgan. Mejigar pulti o'rnatilgan, 323 000 km yurgan probegi. Mashin holati mana ko'rib turganingizdek. Lekin tayoqday turibdi mashina. Qat salbirlab qolmagan. Chiqanaq ayt. Yo'q, ayt to bo'lmaydi, chiqanaqa kelganiki. Qayerda? Qayerdiki? Nusroboddan. Bemalol telefon qilasizlar, nomeringizni ayting. 91lik. 589. 7002. Shu raqamga telefon qilasizlar. Motori ham chiqdi-da. Joy bo'ldi. Ana Audi avtomobili sotiladi, ya'ni Audi 80. O'z rangi oq, sariqqa bo'yalgan. 30 necha? 30 million so'm sotilish narxi aytilyapti. Motor nechilik? Motor 1.8 motor, 1 yil oldin remont bo'lgan, remont qilingan. Akkumulyatori yangi, metan o'rnatilgan, moy yemaydi, rasvodi yo'q. Hadavoyi 100% Nexia'niki ekan. Motorga Lada Grand tanlagan. Gidravlikasi bor? Mexanika, lekin gidravlikada mexanika yo'q. Endi rol yengilmi? Bo'ldi. Balonlari almashtirish kerak. Buni bitta oqqa bo'yash kerak, chotki bo'ladi keyin. Sariqqa sari o'chmay turibdi, lekin oq rangga bo'yasiz yur. Metan gaz balon 80 talik qo'yilgan, uni zapaskasi. Salonlar. Hoz ko'ramiz, salon deyam. Garaj chiqol qilingan. Tikilgan ustiga oynalar kinopkalik ko'tarilib suriladi. To'rtalasi ham. Mana mana shu oynalar ko'tarilib suriladi. Mexanika, korobka, audio sistema bor. Spidometr 342 000 km yurgan, probegi 220 ga tortar ekan. Kuzov atsinkovni, ya'ni atsinkovni kuzov deyilyapti. 30 million so'm aytilishi, kelishtirib beradi. Faqat naqdda. Variantga olsa bo'ladi. Variantga ham olsa bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 964 2284. Shu raqamga telefon qilasizlar. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Yili 2001-yil ishlab chiqarilgan, 50 million so'm aytilyapti. Hop, soni strambler motor. Kondisioner gidravlikasi bor, akkumulyator yangi qo'yilgan, Delcor metan o'rnatilgan, eksport variant ekan bu mashina. Bu tarafga kiriloga dedizlar, kirasiz. Orqa tarafda kirilosiga, orqa tarafda bitta kiriloda kraskasi bor, qolgan joyi toza ekan. Chevron balon qo'yilgan, yangi masu, yangi holatda turibdi. Temir metan qo'yilgan mana. Zapaskasi bor ekan, yangi zapaska. Ana
Shumka qilingan, polni shumka qilingan, saloni super, parda qo'yilgan. Rezinlari bor. Audio sistem almashtirilgan. Lasetti bar o'rnatilgan. Video registratori bor. Nexia 3 yoki Lasetti rul qo'yilgan. Mejgar pulti bor ekan. 242 000 km yurgan probega. Ana shunday. 50 million so'm aytilyapti. Qayerda aka? Denovda. Savdosi bo'ldimi? Endik deb turibmiz. Ha, savdo bo'lgan yo'q, variantchi. Variantga gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 88lik 810 7807 Nexia 1 avtomobili sotiladi. Yili 99-yil ishlab chiqarilgan. 40 million so'm aytilyapti, aytilishi. Motor Sonus Trambler. Xo'p. Gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Propan gaz balon o'rnatilgan, akkumulyator yangi qo'yilgan. Kraska kapot üstüde kraskası bor. Kraskalar kuyup koygan bir üstüden bir kraska koyuş gerek. Balonları Linglong balon qo'yilgan, yangi balon. Ovozini pasaytirib yuborsin. Propan gaz balon, mana ko'rib turibsiz, zapaskasi ham joyida. Yaxshi turibdi mana. Saloni prostor, parda bor, chixol taqilgan. Yana ham pastroq qiling. Ha, bo'ladi. Salon radnoy, faqat magnitofon almashtirilgan, pioner magnitofon qo'yilgan. Probegi 205 000 km ko'rsatilgan. Bo'lgan joylari radnoy, mashinani. Qani mu savdo necha bo'ldi? Har xil bo'lgan savdo. Necha bermadingiz? Har xil bo'lgan. Naqd variant ham bo'ladimi? Faqat naqd. Naqdga necha so'radi aytavering. Naqdga 31,5 so'radi. 31,5 so'radi, bermadingiz. 40 aytayapsiz. Dokumentlar qanday bo'ladi? Muammo emas. Generalni ham bersa bo'ladi? Bo'ldi, nomeringizni ayting. 99. 99lik 013 63 74. Ana Nexia 2 avtomobili sotiladi. Rangi qora, yili 2009-yil ishlab chiqarilgan. 53 million so'm aytilyapti. Motor Sonus Trambler, konditsioner gidravlikasi bor, akkumulyator yangi. Metanlari bor. Metan nechtalik? 80 talik metan qo'yilgan. Qilinmagan gemoroylar tayyor. Gemoroylar o'zi turibdi. Kraskasi toza turibdi. Kraska ham toza ekan. Bunaqa yo'qmi? Eshik-peshikda kraska yo'qmi? Yo'q, toza. Hamma joyi toza. Baribir tekshirib oladi-da, chiqib qolmaydimi? Toza bilan tekshirib olish. Chiqmaydi, bo'ldi. Ko'ring bu. Ko'ramiz, rangi qop-qora. Xo'p, baloni holati yangiday. Menimcha razval ketgan. Masalan, bolalar aka. Men bilmadim. Balonlar lekin holati yaxshi turibdi. Metan temir 80 talik. Tagi bu zavod tushib turibdi hamma joyi. Zapaskasi ham bor. Zapaskalari bor. Kema chustitlari bor. Shumka qilinganmi? Aka shumka bo'lgan. Ha, shumka qilingan ekan, saloni super. Salonlar. Bu sedani o'ziniki? O'ziniki, radnoy, Nexia. Rezinlari
qopqi bor, audio sistema bor. Kondisionerlar ishlaydi, magnitofonlar bor. Mana ichlari probegi nechta? Probegi bir krukka bordi. 100 mingga bordim. Ha, bir krukka bordi. Aniqmi yo aylantirilgan deysiz? Yo, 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 aka. Undaqa endi xarakter yo'q. Ko'payib ketdi-da shuni. Bu men qarang, bu tarozi degan narsa. E, shuda, shuncha so'rayapti. Yo, foydasi yo'q. Bir krukda. Buni necha so'raldi? Endi so'ragani har xil so'rayapti. Endi variant qilsa bo'ladimi? Variantga ilojim yo'q. Naqta faqat. Ha, shunday. 15 kun, 20 kun bo'lishi mumkin. Ha. O'y ajdanasi bor. Ha, ajdanasi bor. Telefon nomerini ayting. 91lik. 91lik. 514. 514. 4803. 4803. Qaysi kanaldan chiqadi? Lacetti avtomobili sotiladi. Xo'p, yili 2009-yil ishlab chiqarilgan, 70 million so'm aytilyapti. 1.8 motor, gidravlikasi bor. Konditsioner. Endi savdoda men aytyapman, endi konditsioner yo'q shekilli. Ularga men qarab, bu bo'lmaydigan. Akkumulyatori yangi ekan. Tashqaridan ko'rinishi yaxshi turibdi. Balonlari yangi. Yaxshi, mana shu shovqin yo'qmaydi. $70 million aytilyapti. Mana metani gaz balon 1.8 saloni super, rezinlari bor. Mejigar pult o'rnatilgan. Qolgan joylari bo'ldi, radnoy o'ziniki. Men kraskasi bo'lmasligi qiyin, petnalari bo'lish kerak. Salon super. Mexanika korobka. Probegin. Probegi nechchi buni? Probegi nechchaga probegi? 1.5 kuruk yurgan. 150 000 km yurgan. Telefon nomeri ayting. Nomer 91lik. 514. 514. 4803. 4803. 70 million aytyapsiz, 2009. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Motor qadavoy. Kraska hamma joy, metan, petan, kondisioner hamma qalbida. Hamma joyda kondisioner ham bor-a? Bo'ldi, bo'ldi. Yil necha? 70 million kelishtirib beradi. Nech pulda? Variant yo'q lekin.